Jizzax viloyatiga 2024-yilning 4 oyi davomida 112486 nafar xorijiy, 276315 nafar mahalliy sayyohlar tashrifi kuzatilgan. Hududning go'zal tabiati, toza havosi, xush manzara manzillari, turizm imkoniyatlari sayyohlar oqimini kundan-kunga oshirmoqda. Viloyatda ekstremal tog' turizmi ham rivojlangan bo'lib, zipline, jumping shuningdek, jarlik va daralar bo'ylab uyushtiriladigan sayohatlar orqali haqiqiy ekstremallikni his etishingiz mumkin. Hamkasbimiz Madina Rahmonova tomonidan tayyorlangan ayni mavzudagi lavha dasturimizga yakun yasaydi. Shuningdek, sizlarni oldinda ob-havo ma'lumoti kutmoqda. Men esa sizlar bilan xayrlashaman. Salomat bo'ling. Zomin tumanining turizm salohiyati haqida gap ketganda ko'p hollarda ziyorat, tibbiyot, gastronomik, etno va ekoturizm imkoniyatlari ko'z oldimizga keladi. Ammo bugungi kunda Zominda ekstremal tog' turizmining bir necha ko'rinishlari mavjud. Masalan, dor yo'lda harakatlanish, shisha yuzaga ega bo'lgan ko'prikda yurish, balandlikdan sakrash, ya'ni rope jumping. Ko'prigimiz 310 metrni tashkil etib, bu ikkita darani o'rtasida bog'lovchi ko'prik, most hisoblanadi. Mostimizning ajoyib xususiyatlaridan bo'lgan oynali qismi bor. Bu bizani 2 metr tashkil etadigan qalin oyna bilan tashkil etilgan. Aha, 3ta qismida bor ana shu. 3ta qismida oynali joyi bor. Kompleksimiz ichiga olgan bungee jumpingimiz bor. Bunda mehmonlarimizga kelganda maxsus arqonlarda, rezina arqonlar bilan pastga sakrashadi. 65 kilodan 135 kilogacha bo'lgan vazndagi odamlarni pastga bemalol sakrata olamiz. Balandlikdan sakrashdan avval albatta insonning ruhiy va tibbiy holatiga e'tibor qaratiladi. So'ng sakrash texnikasi bo'yicha yo'l yo'riqlar berilib, xavfsizlik moslamalari bilan ta'minlanadi. Zomindagi rope jumping salkam 100 metr balandlikdan iborat va ma'lum davr oralig'ida barcha xavfsizlik sinovlaridan o'tkaziladi. Texnik qurilmalar yangisiga almashtiriladi. Mana hozir 90 metr balandlikdan pastga sakrayman. To'g'ri, biroz hayajonli, biroz qo'rqinchli, lekin inson har doim o'z oldiga maqsadlar qo'yishi kerak va u maqsadlarni amalga oshirgandan keyin munosabati o'zgaradi hayotga bo'lgan, o'ziga bo'lgan ishonchi ortadi. Shunday ekan, men o'zimga mana shu yerdan sakrashni bir maqsad qildim va ko'ramiz, qanchalik uddalayman. Tayyormisiz? Tayyorman. 5, 4, 3, 2, 1. Ekstremal tog' turizmi insonga shijoat beradi, turli sharoitda harakatlanish ko'nikmalarini shakllantiradi. Siz ham Zominga yo'lingiz tushsa, albatta ekstremal tog' turizm imkoniyatlaridan foydalaning va o'zingizni sinab ko'ring.